Ayni kunlar tumanimiz qishloq xo'jaligi xodimlari uchun lahzalari ham aziz, mas'uliyatli kunlardir. Boisi 2021-yil hosili uchun ekilgan bug'doy, piyoz, sarimsoq piyoz kabi ekinlar parvarishi avj oldirilib, mo'l hosil olish choralari ko'riladigan. Shuningdek, paxta va boshqada ertagi poliz, sabzavot ekinlaridan to'liq nihol olish, unib chiqqan niholarga ishlov berish, oziqlantirish ishlari avj olgan palladir. Ayniqsa, tomorqa egalari o'zlariga tegishli hududlarda ertagi ekinlarni ekib, mo'l hosil olish choralarini ko'rayotir. Axir tomorqa oila iqtisodini ta'minlovchi muhim vosita. Tumanda 39583 ta tomorqa yer egalarining 6602.2 gektar ekin yerlari mavjud. Shuning 5513.2 gektariga ertagi ekinlar ekildi. Shuningdek, tomorqa yer maydonlarida 1183 ta issiqxonalar mavjud bo'lib, ularda pomidor, bodring, bulg'or qalampiri kabi ekinlar ekildi va ko'chatlari yetishtirildi. Joriy yilning o'zida 486 ta ixcham issiqxonalar tashkil etildi. 7780 ta ijtimoiy himoyaga muhtoj xonadonlarning 21 gektar tomorqa yeri fermer xo'jaliklari tomonidan haydab berildi va 126 kilogram sabzavot urug'lari, 2454 dona turli xil mevali daraxtlar va ertagi sabzavotlar ko'chatlari tarqatib berildi. 2021-yil davomida tumandagi 12 ta mahallada yengil konstruksiyali dala do'konlari va kichik hajmli muzlatgich omborlari qurish rejalashtirilgan. Ularda aholi tomorqalarida yetishtiriladigan sabzavot, poliz mahsulotlari va mevalarni sotish, saqlash rejalashtirilgan. Shu yilning 28-aprelida O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari tomorqa yer egalari kengashi raisi Akhtam Hayitov tumanimizda bo'lib, qishloq xo'jaligi ishlab chiqaruvchilarini yanada qo'llab-quvvatlash, fermer dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalaridan samarali foydalanishini ta'minlash, tomorqa yer egalarining yerga munosabatini o'zgartirish va mo'l hosil yetishtirilishini ta'minlash maqsadida olib borilayotgan ishlar bilan tanishdi. Tashrifi davomida hududlarda bo'lib, dehqonchilik ishlarining borishini ko'rdi, fermerlarga, tomorqachilarga yuqori hosil yetishtirish yuzasidan muhim tavsiya va yo'l-yo'riqlar berdi. Xususan, mas'ul tumanimizning Qilichboy ovulida istiqomat qiluvchi usta dehqon, namunali tomorqachi ko'krak nishoni sohibi Qo'chqorboy Nurimov xonadonida bo'ldi. Uning tomorqasida 3 ta issiqxona mavjud. Ularda ertagi ekinlar ekilgan va ertagi ekinlar ko'chatlari yetishtirilayapti. Shuningdek, ochiq maydoniga kartoshka, pomidor, bulg'or qalampiri, bodring kabi ekinlar ekilgan va yaxshi parvarish qilinayapti. Shuningdek, eng hosildor navlar ekilgan mevali bog'i ham bor. Akhtam Hayitov ushbu xonadonda amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishish jarayonida qanday muammolari borligi, qanday amaliy yordamlar kerakligi xususida ham so'radi. Tomorqachi iltimosiga ko'ra, tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev tavsiyasi bilan unga Saporboyev Qahramon fermer xo'jaligi hududidan ikkilamchi shartnoma asosida 1,5 gektar yer maydoni ajratib berildi. Shu kuni Akhtam Hayitov tashrifi davomida tomorqa xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyatiga qarashli zamonaviy issiqxonasida Xolimbek ovulidagi Jumoboy Yo'ldashevning tomorqasidagi issiqxonasida, shuningdek Xolimbek ovulidagi Do'rman ovulidagi ishsiz yoshlarga ajratib berilgan yer maydonlarida dehqonchilik ishlarining borishi bilan ham tanishdi va tumanimiz dehqonlariga barakali xirmon yaratishni tiladi. O'zbekiston xalq shoiri Muhammad Yusuf nomini eshitmagan, loaqal u yozgan she'rlarining bir satrini xirgoyi qilmagan yurtdoshimiz bo'lmasa kerak. Zabardast shoirimiz hayot bo'lganlarida hozir 67 yoshni qarshilagan bo'lar edi. Ming afsuski, sevimli shoirimiz muxlislarining yuragini o'rtab ketdi. U kishi oramizda yo'q, lekin Muhammad Yusuf deb atalmish she'riyat bor. Har yili 26-aprel kuni respublikamiz bo'ylab sevimli shoirimiz tavalludini keng nishonlab kelinadi. Shuningdek, maktab va ijodiy jamoalarda shoirni xotirlab, tadbirlar va ijodiy kechalar tashkil qilinadi. Tumanimizdagi 38 sonli maktabda ham Muhammad Yusuf tavalludiga bag'ishlangan adabiy musiqiy tadbir o'tkazildi. Tadbir o'tkaziladigan maktab zali Muhammad Yusuf portreti, turli rasmlari bilan bezatildi. Shoir kitoblari ko'rgazmasi tashkil etildi. Tadbirda maktab o'quvchi va o'qituvchilaridan tashqari tuman madaniyat bo'limi xodimlari, Qoraqalpog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan jurnalist Sadullah Xo'janiyazov hamda xalq deputatlari tuman kengashi deputati Oybek Begimovlar mehmon bo'lishdi. Tadbirni
zamonaviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Nilufar Tajimurodova ochib berdi. U Muhammad Yusuf ijodining o'ziga xos jihatlariga to'xtalib, yoshlarni vatanparvarlik, istiqlol g'oyalari ruhida tarbiyalashdagi betimsol ahamiyati haqida batafsil to'xtaldi. Shundan so'ng o'quvchilar shoirning xalqimizga yod bo'lib ketgan she'rlari hamda ko'pchilikka tanish bo'lgan va kam nusxada chop etilgan kitoblaridagi she'rlarini tomoshabinlarga taqdim qilishdi. Maktabdagi havaskor yosh shoirlar o'zlarining Muhammad Yusuf xotirasiga atab yozgan she'rlarini aytib berishdi. Tuman madaniyat bo'limi san'atkorlari shoir she'rlari bilan aytiladigan qo'shiqlarini mahorat bilan ijro etishdi. Ularning ijrolari tomoshabinlar tomonidan olqishlar bilan kutib olinib, jo'r bo'lib kuylashdilar. Yur muhabbat, ketdik bu yerdan taronasi yangraganda hamma birdek to'lqinlanib ketdi. Shu tarona tadbirning kulminatsion nuqtasi bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Tadbir yakunida shoir va jurnalist Sadulla Xo'janiyozov Muhammad Yusuf haqida iliq xotiralarini, shoirning hayoti va ijodi haqida ta'sirli hikoya qildi. Taniqli suxandon Oybek Begimov ham tadbir borasida iliq fikrlar bildirib, Muhammad Yusuf she'rlaridan o'qib berdi. Tadbir Vatanim qo'shig'i bilan boshlanib, unutmoq osonmas sizlarni qo'shig'i bilan yakunlandi. Mana bugun bizning Amudaryo tuman xalq ta'lim bo'limiga qarashli 38 sonli maktabimizda O'zbekiston xalq shoiri, sevimli shoirimiz Muhammad Yusuf tavalludiga bag'ishlangan adabiy musiqiy kecha bo'lib o'tdi. Bu kechani o'tkazishimdan maqsad o'quvchilar ongiga mana shu Muhammad Yusufning xalqchil samimiy she'rlarini ongiga singdirish edi. Adabiy musiqiy kechamizga sevimli shoirimiz, Qoraqalpog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan jurnalist Sadulla Xo'janiyozov ham tashrif buyurishdi. Tuman madaniyat uyidan bir necha ustoz san'atkorlar tashrif buyurishdi. Muhammad Yusuf she'rlariga bastalangan kuylarni ijro qilib berishdi. Demak, bu tadbirimiz juda chiroyli o'tdi. Muhammad Yusuf ijodini bundan keyin ham chuqur o'rganishga, o'quvchilarimiz bilan birgalikda mana shunday she'rlarni hayotga tatbiq qilishga harakat qilamiz.